Xiva şəhərində UNESCO şəfirliyində Mərkəzi Asiya Dünya Sivilizasiyaları çorahasında Xalqara Mədəniyyət Forumu bulub ötməkdi. Xalqara Forumda dünyanın 60-dan artıq məmləkətindən 500 nəfərdən ziyat mehmanlar iştirak etməkdi. Cari yılın 14 sentyabr günü iştirakçılar Urgenç Xalqara Aeroportida təntənəli kutub alındı. Mədəniyyət Forumda UNESCO, Şanxay Həmkarlık Təşkilatı, Müstəqil Dövlətlər Həmdostligi, ESCO, İKROM, UNEFTO, Avropa İttifaqı, Türkiyə Tili Dövlətlər Həmkarlık Kengəşi, Türksoy kabi xalqara təşkilat rəhbərləri iştirak etməkdi. Şunindək ular arasında Qırğızıstan, Azərbaycan Mədəniyyət Vaziri, Tacikistan Mədəniyyət Vaziri Orunbosarı hamda xorijiy davlatlardan martabali mehmonlar, mahalliy madaniy meros, ilm-fan, san'at va boshqa sohalardagi ekspertlar hamda ommaviy axborot vositalari vakillari bor. Shu kuni mehmonlar Xivadagi Chonqala majmuasi va uning asor atiqalari bilan yaqindan tanishdilar. Shaharning azim ko'chalarida folklor etnografik ansambllar ijrosidagi o'ynoqi yallalar turli tomoshalar mehmonlarni befarq qoldirmadi. Oqshom mahali turli chiroqlar yog'dusida baland minoralar, necha ming yillik tarixdan so'zlovchi bino va inshootlar yanada hayratlanarli ko'rindi. Madaniy tadbirning kirish qismida UNESCO bosh direktori o'rinbosari, Turkiy kengash bosh direktori va boshqalar so'zga chiqib, ushbu forum turkiy tilli xalqlar o'rtasida o'zaro qardoshlik rishtalarini bog'lash, qolaversa yurtimizning boy madaniy merosini asrab avaylashda ahamiyati katta ekanligini ta'kidladilar. Shundan so'ng teatrlashtirilgan musiqiy dastur namoyish etildi. Xorazmning raqsga chorlovchi surnay navolariyu lazgisiga xorijlik mehmonlar ham raqsga tushdilar. Madaniy tadbir forum ishtirokchilariga ko'tarinki kayfiyat baxsh etdi. Forumning asosiy tadbirlari Xiva shahridagi yangi qurib foydalanishga topshirilgan 100 o'ringa mo'ljallangan 3 qavatli faravon mehmonxonasida tashkil etildi. E'tirof etish kerak, mazkur mehmonxona ichki va tashqi dizayn landshaftining o'ziga xos jihati bilan jahon standartlariga javob beradi. E'tirof etish lozim. Xiva shahrida UNESCO'ning Jahon merosi markazi bilan hamkorlikda O'zbekistonda madaniy meros masalalari bo'yicha xalqaro maslahat qo'mitasi gibrid formatida faoliyat yo'lga qo'yiladi. Anjumanning yalpi majlisida bir qator davlatlarning olimlari o'z ma'ruzalari bilan ishtirok etdilar. Forum 4 ta seksiyadan iborat bo'lib, Markaziy Osiyo merosining rivojlanishida savdo, ilmiy va amaliy almashinuvlar hissasi, Markaziy Osiyo madaniy va ilmiy merosining zamonaviy ijtimoiy va gumanitar fanlar rivojiga qo'shgan hissasi, Markaziy Osiyo madaniy merosi mintaqada muloqot va hamkorlik uchun mustahkam asos, COVID-19 pandemiyasining Markaziy Osiyo barqaror rivojlanishiga ko'rsatuvchi ta'siriga qarshi kurashishda ijtimoiy va gumanitar fanlar orqali hamkorlik qilish va tajriba almashish mavzularida bo'ldi. Shuningdek, forumda UNESCO umumjahon merosi markazi direktori o'rinbosari, madaniy boyliklarni saqlash va restavratsiya qilish bo'yicha xalqaro tadqiqot markazi bosh direktori, UNESCO'ning O'zbekistondagi vakili, UNESCO umumjahon merosi obyektlari joylashgan O'zbekiston shaharlari mas'ul vakillari hamda qo'mita a'zolari onlayn tarzda ishtirok etdilar. Ma'lumot o'rnida keltirish lozimki, ushbu xalqaro maslahat kengashining faoliyati O'zbekiston Respublikasi bilan UNESCO o'rtasidagi madaniy merosni muhofaza qilish, saqlash, ommalashtirish va undan oqilona foydalanish sohasidagi munosabatlarni yanada rivojlantirishga, mamlakatning madaniy merosini UNESCO'ning jahon merosi ro'yxatiga kiritish bo'yicha takliflar tayyorlashga qaratilgan. Bu g'oya Markaziy Osiyo davlatlari o'rtasida madaniy gumanitar aloqalarni mustahkamlashdek ezgu maqsadga xizmat qilishi bilan ahamiyatlidir. Shu o'rinda UNESCO buyuk ajdodlar xotirasini ulug'lash, milliy qadriyatlarni asrab avaylash borasidagi intilishlarini albatta qo'llab-quvvatlaydi. UNESCO tashkilotining asosiy maqsadlaridan biri ham aynan shu kabi ezgu amallarni o'z ichiga oladi va mazkur tadbir bizga bu borada qanday masalalarga e'tibor qaratishimiz lozimligini ko'rsatib bera oldi. Forumning aynan Xiva shahrida o'tkazilishida ham o'ziga xos ma'no bor deb o'ylayman shaxsan. UNESCO uchun bu yerdagi har bir qarich yer, har bir tosh o'zgacha qadrga ega. Fursatdan foydalanib bugungi tadbirni yuqori darajada tashkil qilib bergan hukumat vakillariga o'z minnatdorchiligimni bildiraman. Mazkur tarixiy ahamiyatga ega tadbir albatta Markaziy Osiyo mamlakatlarining boy madaniy tarixini o'rganish va bu orqali do'stona aloqalarni yanada mustahkamlashga xizmat qiladi. Umumiy madaniyatga, umuman san'atga bo'layotgan munosabat, qolaversa mana shu yurtga kelayotgan ko'plab chet ellik mana mehmonlarimiz, bugungi tadbirda ham, forumda ham mehmonlarimiz juda ham ko'p. Albatta, bu juda ham kerak, juda ham nima deydi, bizani yurtimizni, butun xalqimizni, kimligimizni, qolaversa hozirgi kundagi bizani niyatlarimizni, qolaversa umuman davlatimiz rahbariyatini olib borayotgan siyosatini butun dunyo bilishi kerak. Ko'pchilik xursand,
ko'pchilikning fikri ijobiy. Bundan buyog'iga ham O'zbekistonni butun dunyo bilishi uchun, ham dunyo hamjamiyati bilishi uchun mana shunaqa turizmni rivojlantirishimiz kerak. O'zimizni madaniyatimizni, ma'naviyatimizni qanaqa ekanligini, qanaqa xalq ekanligimizni butun dunyoga ko'rsatishimiz kerak. Forumi baynal milali ko'rib chiqilayotgan masalalar nafaqat global ahamiyatga ega, balki o'zimizning milliyligimiz, urf-odat, qadriyatlarimiz ham bunda namoyon bo'ladi. Bugun butun dunyoda bizning tariximiz haqida gapirilyapti. Markaziy Osiyo shu qadar chiroyli va noyob topilmalarga boy. Buni mehmonlar o'z ko'zlari bilan ko'rishdi va ishonch hosil qilishdi. Takrorlanmas jozibador jilolarga ega ogohi yashagan manzilda o'tkazilayotgan ushbu uchrashuv va muloqotlar madaniy aloqalarni yanada mustahkamlashga xizmat qiladi. Ministr de la Culture ikki davlat rahbarlari uchrashuvida muzeylarda restavratsiya markazlari faoliyatini yo'lga qo'yish bo'yicha kelishilgan edi. Forumda ham Buyuk Ipak yo'lida, ya'ni Markaziy Osiyoda restavratsiya ishlarini tashkil etish bo'yicha aloqalarni o'rnatish yuzasidan bitimlar tuzishga e'tibor qaratilganidan mamnunmiz. World City in the Caribbean in Colombia. Bu yerga kelganimdan xursandman. Forum turkiy xalqlarning madaniyatini ko'rsatishga imkon beryapti. Kechagi gala konsert juda ajoyib o'tdi. Meni O'zbekistonga kelishim bundan 10 yil oldin qiyin bo'lgan edi, lekin bu yil vizasiz kirishga ruxsat berilgani uchun oson, qiyinchiliksiz kirib keldim. Hammasi uchun xursandman. Исторически так сложилось, что Хива находится на перекрёстке многих цивилизаций. Хива сивилизациялар чорохасида жойлашган кўҳна шаҳар, дунё тамаддуни, маданияти ва илм фанида ушбу шаҳар муҳим ўрин эгаллайди. Форумнинг Хивада ўтказилишининг ўзида жуда катта рамзий маъно бор. Халқаро маданият форумига тайёргарлик ишлари жуда юқори савияда ташкил этилганига гувоҳ бўляпмиз. Марказий Осиё сивилизациясига муносиб ҳисса қўшган Самарқанд, Душанбе, Хива, Ашхабод шаҳарлари замонавий анъаналарни уйғунлаштирган ҳолда ўтмиш ва kelajakni bog'lab yangi avlod uchun zamin yaratmoqda. Ushbu forumda qatnashayotgan Tojikiston delegatsiyasi muloqotlardan katta taassurot olmoqdamiz. Al-Xorazmiy yurtida Pahlavon Mahmud, Zamaxshari, Najmiddin Kubro hazratlarining yurtlarida yuribmizda va bizlarning ruhimiz go'yoki osmonda uchib yuribdi. Nega deganda, bu qadimiy tamaddunlarni yaratgan diyorda yuribmiz. İkinciden şimdi büyük avliyalar ötken diyordu yürümüz. Üçüncüden yangi Özbekistan'da bölgetken özgürlükler, bu abadanlaştırır, bu çukur islahatlarını neticesini görüp biz mehmanlar hem hayrattamız hem kuvançtamız. Hayrat ki bu 5 yılın içinde şimdi katta icabı özgürlükler. Hamma sokalarda, iktisatta, o demokratik tabayalarını yeni bir çukurlaştıkları da bu halka bergan erkinlik, bu yerda ma'rifiy va madaniy choralar, bularning hammasi biz ko'rib tanimayapmiz O'zbekistonnichi. Milliy tiklanishdan milliy yuksalish sari qo'yayotgan dadil odimlarida yana ham ko'p ulkan zafarlar tilaymiz. Mana hozir O'zbekistonda 3-chi renessansning poydevori qurilyapti. Biz shunga amin bo'ldikki, mana biz xorijlik mehmonlar 3-chi renessansning poydevori qurilibdi. Demek ki bu yurtning kelajagi va hozir ham buyukligiga biz qat'iy ishonch hosil qildik. Va bu yerda bo'lgan ma'ruzalar bu O'zbekistonning dunyo tamadduniga qo'shgan hissasi, dunyo faniga qo'shgan hissasi va boshqa mamlakatlar, Tojikiston, Qirg'iziston, Qozog'iston, Ozarbayjon, jamiki shu O'rta Osiyodagi va turkli xalqlarni qo'shgan hissasi juda ulkan va beqiyosdir. Endi bizning vazifamiz yoshlarga, kelajak avlodlarga bizlarning büyük umumiy bobolarimiz qoldirgan merosini tushuntirib berish va ikkinchidan yangi 3-chi renessansga asos solishimiz kerak. Keyingi yillarda Qirg'iziston va O'zbekiston o'rtasidagi madaniy aloqalar, adabiy aloqalar juda yuqori bosqichga ko'tarildi. Qirg'iziston yozuvchilar milliy ittifoqi bilan O'zbekiston yozuvchilar milliy ittifoqi o'rtasida kelishuv imzolandi. Mana shunday forumlar o'zaro iqtisodiy, siyosiy, madaniy aloqalarni yani ya mustahkamlaydi. Chunki bu mana biz hozir ko'rdik forumda 62 ta mamlakatdan 300 dan ortiq mehmonlar keldi-da, qarang-da. Biz hammamiz bir-birimiz bilan shu 3 kun ichida do'st bo'lib qoldik. Qancha yangi tanishlar orttirdik, qancha rejalar tuzdik. Masalan, bu O'zbekiston bilan, Tojikiston bilan, boshqa mamlakatlar bilan, Turkiya bilan, Pokistonlar bilan shunday muloqotlar paytida qani nima qilishimiz kerak? Demak biz yozuvchimizmi, olimimizmi yoki bir shoirimizmi, demak madaniyat arboblari kelinglar bir qo'ldan yeng sumarib birgalikda xalqlarimizni
tatulikke, dostlikke ve paramalik sarı başlaştığınız gerek. Shuningdek, Nurulla Boy majmuasida O'zbekiston madaniy meroslari bo'yicha xalqaro maslahatlashuv qo'mitasi tashkil etilib, uning birinchi yig'ilishi bo'lib o'tdi. Forumning birinchi ish kuni yakunlarida konsensus asosida ovoz berish orqali deklaratsiya qabul qilindi.